Xo'sh, bugun bizga yana bitta chiroyli qizimiz kelganlar. Birinchi farzandimiz. Xudo xolasa, inshaalloh eson-omon bag'ringizga bosib oling. Mana bu bizning erkatoyimiz. Yotishlarini qarang. Asal bo'lib yotibdilar. O'zimiz chin ko'ngildan kimni xohlayapmiz? Oysa, o'g'il xohlayapmiz. Dadasi ham o'g'il. Kim bo'lsa ham asosiysi sog'lom bo'lsin, to'g'rimi? Kim bo'lsa ham xursand bo'lib qabul qilamiz. Qizmi, o'g'ilmi planda nechta bizada? 4 ta, 5 ta tug'asizmi? Nasib. Ilohim. Tak, bu yoqda hali sizga qiziq bo'lish uchun jinsini aytmadik. Jinsini podarka sifatida yashirib qo'ydik. O'zingiz ko'rasiz, agar mabodo sizga podarkam, ya'ni sovg'asi, o'yinchog'i qizil rangda bo'lsa qiz, ko'k rangda bo'lsa o'g'il bola bo'ladi. Bismillah deb ochamiz. Qani kim ekanmiz? Kim ekanmiz edi? Tabriklayman, Salim, umri bilan bergan bo'lsin.